Mani ukam bor 2007-yil dadam oldiga kelyapti. Dada dedi, "Men qachon uylantirasiz? Yoshim bir yoqqa borib qoldi" dedi. Hali men uylanmaganman-da. Tushunyapsizlarmi? 2000-yil bo'lib. Shu gapni aytdi, "Tez uylantiraymi, bunaqa bo'ydoq yurish jonga tegdi" dedi. Sizlar to'g'riroq tushunishingiz uchun men hali bu gapni aytishga barvaqt deb yuribman-da, 26 yoshda. Men jo'ramga ana pomidor bodringga xiyonat qilib tarvuz tug'adi-ku. O'shanaqa videoni bir-birimizga tashlab o'tiramiz-da. Keyin Samarqandda men impri kuchli bo'lgan yagona komikman. Liboy mavzu beringlar, joyida improvizatsiya qilib hazil aytaman. Liboy mavzu misol uchun. Qarg'a? Ya, qiyin-da u, aka, boshqa mavzu beringlar. Nima mavzu? Ayol qarg'a. Bir kuni ayol qarg'a uchib ketayotdi. Men dadam bilan o'tirgandim, 2007-yil ukam kirib keldi. "Dada, men qachon uylantirasiz? Yoshim bir yoqqa borib qoldi-ku" dedi. Men 2000-yilmanda, shu yoshda men jo'ram bilan bir-birimizga ana bodring, pomidorga xiyonat qilib tarvuz tug'adi-ku, shunaqa videolar tashlayapman. Rahmat. Rahmat aka sizga. Kattakon. Zo'rmi? Rahmat aka. Keltiring bir yotadigan bo'lib.